Her kini sanatkarlarımız icrasidagi yangi bir kuy diqqatinglarda bo'lyotidi. Shunlashqa mana shu sabah kuy programmamizning ulanishini ham bakrlab qo'yishinglarni chin qalbimdan umid qilaman. Bu san programmamizning aziz mehmoni bo'lsa, ko'pchilikka nihoyat tanishliq. O'zi sal kichik, lekin cho'ng-cho'ng ishlarni qilayotgan bir sanatkor do'stimiz, ya'ni 60 oylik yoshlar birlashmasining a'zosi, axborot sohasining katibat boshlig'i, yana bolalar ijodiyatchisi ham chiroyli mo'ngluq naqshlar orqali sahnalarimizni to'ldirib kelayotgan yaxshi inim Kerem Abbas, qarshi olaman. Rahmat, xush bo'ldim. Salom, sabah kuyi ekran oldida o'tirgan barliq aziz qarindoshlar, hammanglarga Kerem Abbasdan salom bo'lsin. Keremni men jiqroq yo'llarda ko'rmayman. Mushu Ponyuchanda jiqroq ko'rib qolaman. Ponyuchanda bek o'ynaydi. Ponyuchanda bek o'ynaydi. Men ancha-muncha o'ynayman. Chunki bu Ponyucha yana do'stlar chambarki, har kundagi mush atrofimizga do'stlarimizning turmushida yuz berayotgan xilma-xil yangiliklar, ham xo'shalliklar, ba'zida qayg'u hasratlar, har qanday turmush munosabatli ishlardan xabardor bo'lib tura oladiganmiz. Keremning menga bergan ta'siri, Kerem gerçi öz cho'ng bo'lgan bo'lsa-mu, lekin bolalarcha bir xil qalb bor, bir xil shu xil hissiyat bor. Shu hissiyatini o'zida qondirib bo'lmay, hozir umoqqina chiroyli qizig'i bog'lab turib, ham ijodiyat qilyotdi. Shu tariqada qizim degan chiroyli naqshini tarqalib nurg'un do'stlarimiz yaxshi ko'rdi. Uni oldida hamda men deb o'yla deb ish qilib, shamol chiqsin shu, yomg'ir yog'sin shu, meni o'yla deb hamma do'stlar qamay meni o'yladi. Meni o'ylal deydi. Unda boshqa yana koni naqsha deydigandek nurg'un naqshlari tarqaldi, ham chekilishimi shundoq yaxshi bo'lib, do'stlarning yaxshi bahsi erishadi. Hamda bola ijodiyati bilan ko'proq shug'ullandi dedik. Bola ijodiyat qilish tasmo. Bu ba'zida bek taskib qoldi, ba'zida bilib bilmayman bir Aştaq bir hissiyat kelib qoldi. Ondan keyin masalan bolalarniki men kichik bola bek amroq o'zim. Mayli tonishlarning bolalari bo'lsin yoki tonimaydigan bolalar bo'lsin, kichik bolalar bilan chiqib paranglasha olmayman, birdan-bir sir desha olmayman. Shuning bilan ularning ichki dunyosiga taxminan bosib kirib, nima o'yladi, nima yaxshi ko'rdi degandek ishlarni ancha-muncha xabardor bo'lgandan keyin o'zim attig'ini qalam tavritib, milliarderlarni qilib, toki bugungi qadar 2012-yildan boshlasak, Şinjan televiziya stansiyasining Şon Yugun va Şuanlammo andan mashrab programmasi 6-oyning 1-kundagi bolalar bayrami qilingan ijodiyat Andan özümüzdeki şirketinin Sahne Medeniyet Akçiyak şirketinki Sahnem Ballar Sanat Festivali namida 4 karar ötküzdük. Neri beri solup 60'dan iş 100'gü bağın etrafta ballar naqsi izip koyuptu men işler yanında. Yaxşı bo'libdi. Bugünkü naqshimizning bolalarga munosabatli mi o yaqinroqdi? Bugünkisi bizdinki şu 18 yaş kirgandan başlap zada şu 70-80 yaşgacha hatta 100 yaşgacha mı hammasiga hissiyatiga tushadigan bir naqsh tayyorlab qilib keldim. Bu nima naqshi deyapsiz? Deprimimi? Yeni bir gün temasida. Bunun yeni bir gün. Mesela sen hoş bol yoki xafa bol bu bir gün. Hamon o'tadi, lekin xo'shalik bilan men do'y qilgan degandek temadagi bir. Das bir aktiv energiyalik naqsh ekan. Demak endi biz do'stlar chambargidan boshlig'imiz bek to'g'ri bugungi temamiz. To'g'ri. Sabah kuyidagi barliq aqsabdagi xizmatchilar, yana Samikam boshchiligidagi hammalarga rahmat. Mushtaq bir yeni naqshimizni biz taqit qo'yinglar. Depçi bir biçarlıkımızdan sel hali qıptı bizni. Qilib mana bu yerda nayetli keng bir o'rinda taqish fursatini berganlarga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Sizning meni shunda maqtab, mush sizdek dağlıq riyosatchilarning ig'izdan odam o'zini maqtagan so'zlarni anglasa bugun bir kunim nayet xo'shal o'tadigan bo'ldi. Rahmat, men xursand bo'ldim. Yangi ijodiyatlaringiz davomli chiqib tursin.